Assalomualaykum yuqori obunachilar. Bugungi videoda Urgan shahrida yangi qurilgan 5 qavatli binosi 4-qatidan 3 xona kvartira ijaraga chiqdi. Bugungi videoda ijara boshlangan xalqaro majmuasi yine aeroport sitida ekan bo'ladi. Bizning parkovkalar, bolalar o'yingohlari bor ekan obunachilar. Bu xonamiz deski xonamiz. Bir xoshga zonamizdan jin tushgan. Oshxonamizdan oxirgi rusumda jihozlar qo'yib o'tilgan. Xolodilnik, mikronovka, gaz eshigimiz hamma o'z bor ekan. Pullar yelasa, yurasa bemalol savdo qilaverasizlar obunachilar. Bu yerdan chiroyli barbekyu zonasi etib qo'ydilar. Kattalar xonasi. Bu yerdan balkonimiz bor ekan. Spaniya garnirlar komplekt. Odam yashalgan joy, dum fayzli. Chiqib ovqat pishman desa ekan bo'ladi. Gastini o'zitilgan hojatxonamiz alohida. Bunda rombiga o'zitilgan yuvishxonalar, qaynab-borma, kiyim mashin, sushilka, boylar bor ekan. Endi oxirgi xonamiz mehmonxonamiz. Milliy klassik uslubda o'zitilgan ekan. Konsani böyle perdenin arkasında joylashgan Volt firmaniki kontaktda televizor zonamiz. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilarsa 91 423 16 Wi-Fi ham aytib o'tiray. Sog' bo'linglar.